Yo, bana, yo, Bobomurod. Kechiring, dada, yuzga oyoq qo'ydim. Ko'rdingizmi? Ikkita ot keldiki buni orqasidan. Minamiz, minamiz. Sizda bir bulbul bor ekan. Ko'rasizlarmi? Bizni bulbulchaga kelibdi ular. Bu yerdan bulbulmi, qarg'a bo'lgandir saniki qachon. Bizniki burgut. Endi nima deyapsan? Bobomurodga sovchilikka kelgan. Ha. Sovchilik deng. Endi kelin siz manimcha. Kelinman, bu kishi onam. Ya, onajonizmi sizni? Xudo qilay o'zim. Jonim, xudom o'zimni. Ya, tashayordi-ku bu. Ey, yig'nanglar o'zlaringiz. Til orqaga ket, til orqaga ket. Ha, Bobomurod. Yaxshi o'tiribsizlar, mehmonjonlar, ko'ylakni g'aybamanki. Erkak bu qissa kalti. Bugun oqlig'imni beri yoraman. Ya, mana qara, ey, bir bu pechka madonga tiqib yoraman. Tur yoq bu. Ey, iflos, ey, o'ylay jiptillab. E'tibor bermang. Xullas, o'g'lingizni olib ketamiz. Biza bilan ichki bo'lib yashaydi. Nimalar deyapsiz, ey? Ya. Dada, mani ular beri yormang. Dadam, Dada nima, endi san o'zingni otang va oilang bor. Ey, dadajon, mani beri yormang. G'ayba, to'lama.